Va bir 96 ming doriga pulim yetmayapti. Berib tura olmaysizmi? Onam mazasi yo'q edi-da. Yo'qmi? Xo'p. 96 ming doriga pulim yetmayapti. Berib tura olmaysizmi? Aka, 96 ming doriga pulim yetmayapti-da. Berib tura olmaysizmi? Yoki menga ham kartaman, men olib qolmoqmi biladi. 96 ming pulingiz yo'qmi? Doriga pulim yetmayapti. Yaxshimisiz? 96 ming doriga pulim yetmayapti-da. Berib tura olmaysizmi? Ha, onun balinsa deydi. Qiynalib turdim-da. 96 ming chiqmaydimi? Ha. Bizga kerakmi? Yetadimi, opa? Prosta onam mazalari yo'q edi-da. Hem ayamni mazasi. Nima bo'lgan? Ayamni mazasi. Shunga pulim yetmaydigan edi. Bizga aslida pul kerak emas edi. Agar bizga kimdir yaxshilik qilsa, biz ham shu yaxshilik bilan javob qaytarmoqchi edik. Mana shu pullarni berib sizni xursand qilmoqchi edik-da. Nimaga yaxshilik qildingiz? O'zingizni ham aytasiz kasalmi? Bau Farm degan dorixonamiz bor Samarqand shahar bo'ylab. Mana shu 1 millionlik voucher aptekamizga borib bersangiz, sizga 1 millionlik dori-darmon beradi. Sizga o'zi kattakon rahmat. Shunaqa insonlar ko'paysin. Mana shu obunachimga 1 million so'm pul ketdi. Keyingi 1 millionni siz yutib olishingiz mumkin. Hoziroq menga obuna bo'ling. Aka rahmat kattakon pulingiz o'tdi. O'yin haqiqiy ekan. Sog' bo'ling aka, ishlaringizga omad. Rahmat aka.